muvaffaqiyatli kelajak ko'pchilik har xil tahlil qiladi hamda har xil tushunadi ammo haqiqat qaysi biri ekan kimdir aytadi katta mablag'da kimdir mulkda объемиda kimdir sog'likda kimdir oilada kimdir dinda kimdir xotirjamlikda qaysi biri ekan menimcha muvaffaqiyatli kelajak bilimda hamda o'z uz o'zini rivojlanishdadir ko'pchiliklariniz tadbirkor bo'lish kerak ya'ni biznesmen deb gapirasizlar ko'pchiliklariniz biznesmen bo'ldiz ham ammo muvaffaqiyatni hidi ham yo'q eng dolzarb savol nega men sizga tushuntirishga harakat qilaman biznes bu hayot uslubidir siz nafaqat ishxonaga borib faoliyatingizni o'ylashingiz kerak siz kecha va kunduz o'ylab harakat qilishingiz kerak hamda jamoangizni qurishini oilangizdan boshlashingiz kerak tadbirkorni birinchi orqaga tortadigan xafa bo'lmaysizlarku oila bo'ladi bizlar o'zbekmiz alhamdulillah musulmonmiz albatta oilamiz bizlar uchun birinchi o'rinda ammo biznes yurish uchun eng muhim oila bilan maslahatlashishingiz kerak albatta hammalaringiz shunday qildilaring bolam biznesmen bo'ladi xo'jayinim pulli bo'ladi oilamiz muvaffaqiyatli bo'ladi deb hamma xursand bo'lib duo qilganlar ammo biznes keraklida yurolmayapti kunan kun joydan qo'zg'alolmayapsiz kimdirlariz qarzga botib ketyapti nega chunki siz faqat yaxshi taraflarni aytibsiz haqiqiy biznesmenni hattoki biznes oyoqqa mahkam turmaguncha afsuski oilasi ikkinchi darajali bo'lib qoladi bolalaringizdan boshlab ota onangizgacha shu narsani bilishlari kerak shu narsaga tayyor bo'lib rozi bo'lsalar sabr qilib chidab duo qilsalar ana o'shandan keyin ishlaringiz rivojlanadi juda ko'p kuzatgandim misol keltiraman bo'lajak hamkorim bilan plan tuzib turgan paytida bir soatdan ko'p gaplashganimizda uni xotini qo'ng'iroq qiladi bolalarni ma maktabdan olib ketish kerakm shu bilan gapni qarang ertaga davom etaylik bormasam bo'lmaydi shuncha vaqt ketkazganimiz bir tiyin shunaqa biznesmen bilan hamkorlik tuzarmidiniz albatta yo'q kimdirni ota onasi ishdan qoldirib qanaqadir bir necha kunlik ish berib qo'yadi to'g'ri albatta ota ona juda ham muqaddas insonlar ammo ishonavering agar siz ota onangizga to'g'ri vaziyatni tushuntirib ishingiz nimadan iborat qanaqa muammolar paydo bo'lishi mumkin aytib bersangiz bular birinchi bo'lib sizni tushunib quvvatlab qo'yadi shunga o'xshagan vaziyatlarni yuztalab aytib berish mumkin o'zingizda ham shunaqa vaziyat bo'lsa tezda uyingizga borib yaqinlaringizni yig'ib chiroyli suhbat o'tkazib qo'ying chunki biznes bu hayot uslubidir haqiqiy biznesmenni qo'llab quvvatladigan birinchi o'rinda oilasi bo'ladi yomon ahvolga tushganda ham yaxshi daromadda ham duo qilib qo'llab quvvatlashlari muhim ikkinchi o'rinda qilgan niyatlaringiz hamda rejalaringiz dinga nisbatan toza bo'lishi kerak uchinchi o'rinda maqsadlaringiz jamiyatga foyda baxt yaxshilik keltiradigan bo'lishi kerak shu uchta eng muhim aspektlarni inson iplasa kelajagi muvaffaqiyatli bo'lishi aniq ammo iplash uchun yetarli bilim kerak